Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimiz obunachilari, siz Xurshid Abzur kanalidasizlar. Hurmatli do'stlar, sizlarga bir ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ushbu ma'lumotlar mashinaga to'lov qilgandan keyin qancha vaqt orasida chiqish kerakligi haqida ushbu videomiz orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Albatta, sizlardan bittadan like tugmachalarini kutib qolamiz do'stlar. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Xo'p, Damas, Spark, Nexia, Cobalt, Lacetti, Tracker, Malibu 2 va Trailblazer avtomashinalari qancha muddatda chiqish haqidagi ma'lumotni berib o'tamiz. Damas avtomashinasi 2 oydan 14 oygacha. Spark avtomashinasi esa 6 oygacha, 5 oygacha. Cobalt turinch paysiyasi uchun 6 oy davomida. Lacetti hamma paysiyasi uchun 9 oy davomida. Tracker 2 va Equinox 2 oy davomida. Malibu 2 1 kundan 2 oygacha. Trailblazer esa 1 kunda chiqadi. Tahoe esa hozir prodajda yo'q, ya'ni sotuvda yo'q. Hurmatli do'stlar, qo'ldan kelgancha video taqdim etishga harakat qilib boramiz. Albatta, kanalga like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar do'stlar.